Endi hozirgi hammani qiziqtirgan savol bugungi kunda odamlarni ichiga jin kirib olyapti. Jin haydaydiganlar demak toifasi paydo bo'ldi. Avval yo'q edi bu. Oxirgi 6-7 yilning ichida mana shu gap ko'paydi. Toshkentdan chiqdi, Toshkentda urchidi, ko'paydi. Endi sekin-sekin tarqalib viloyatlarga ham kirib boryapti. Bu masala qanday? Bu masalani juda yaxshilab o'rganib chiqilsa, qadimda faqat Hanbaliylar odamni ichiga jin kiradi deyishgan xolos. Hanbali mazhabga mansub kishilar. Hozirgi kunda shu gapni ko'tarib, mana shu narsa bor deb gapirib, yozib, chizib, videoga olib, telefonga olib ko'rsatayotganlarni asosiy nimalari ham o'sha mazhab, chunki mazhablarida bor. Uni boshqalar eshityapti, lekin bizning mazhablarda, Hanafi mazhabida xususan, Shofiyi, Maliki mazhablarining kitoblarida jin odamni ichiga kirib olib, har xil qiliqlarni qiladi. Ha? U qiladi, bu qiladi degan gaplarimiz yo'q ekan. Men qayta-qayta qaradim. Boshqa mazhablarda jin bor. Jin odamni ichiga kiradi demagan, jin odamni chaladi, uradi, tegish qiladi degan gaplar bor. O'zi xalqning ichida shuka bor. Palonchini jin chalibdi, jin tegibdi degan gap shu arabcha mas degan so'zdan nima olingan. Qur'onda massa degan gap. Massa degan de qo'limdan tegib qo'yishni aytiladi. Jin tegishi bor. Lekin ichiga kirib olishi, ichida gapirishi, uni kimdir quvib chiqishi degan gaplarni mazhablarda yo'q. Hanbali mazhabida kiradi degan, quvib chiqishni ham ular ham aytmagan. O'sha aliga bular tegdi, chaldi, ha? Palon qildi degan gapni jin urdi deyam deydi ba'zi joylarda. Shuni ular mana shu to'g'risidagi arabcha so'zlarni kirdi desa ham bo'ladi deb aytishgan. Lekin arabcha duxul degan gap yo'q. Qur'onda, oyatlarda yo'q. Ularning ijtihodini hammamiz hurmat qilamiz. Mu'tarab mazhabni gapi, lekin bizlarda bu narsa umuman bo'lmagan, yo'q bo'lgan. Jin urush bor, jin chalish bor, jin tegish bor. Bu degani haliqa odamovi bo'lib-bo'lgan ibodatda dangasa, o'zi g'alati bo'lib qolgan odamlarni o'sha jin o'ziga nima qilib olgan? O'yinchoq qilib olgan. Ana shu ma'noda tushunish kerak. Ana endi o'sha jin tegmasligi uchun, jinning ta'siriga tushib qolmasligi uchun iymonni baquvvat qilib, ibodatda sobit qadam bo'lish bilan birga kereklik oyatlarni, suralarni o'qib, o'ziga dam solib yurish kerak. Bu hadislarda sabit bo'lgan narsa. Abu Hurayra radhiyallohu anhu ni Rasul akram alayhisolatu vasallam Ramazonda keladigan sadaqalarga ombor chiqib qo'ydilar, qorovul. Xurmolarni to'plab maydonga kechasi borib, o'shini qo'rib yotadilar. Yotsalar qitir-qitir qilib qopda bir sharpa borsa, birov o'sha sadaqani xurmosidan qopiga solyapti. Shart ushab mahkam, sen o'g'ri endi ko'rasan, ertalab Xudo xolasa Rasulullohni oldiga olib boraman desalar, jon og'ayni, men ayolmanman, hojatmanman, nochor keldim, bo'lmasa kelmas edim, meni qo'yib yuborgan, iltimos bolalarimga rahim kelsin, undoq bundoq deb yolvorgan ekan, qo'yib yubordilar. Ertalab bomdaqaga boruvdilar, ha Abu Hanifa, kechagi asirin nima qildi dedilar Rasululloh. Abu Hurayra hayron qoldilarda keyin aytib berdilar, shunaqa shunaqa ishlar bo'ldi, yolvorib qo'yib yubordim. Endi kelmayman dedi, bekor aytibdi, yana keladi dedilar. Ertasiga yana keldi, yana qo'lga tushdi, yana avvalgi suhbat bo'ldi. Yana qo'yib yuborib, yana ertasiga boruvdi, yana Rasululloh so'radilar, yana haligi gaplar bo'lib, uchinchi kuni yana keldi. Kelganda endi bu aytdiki bo'ldi, uch marta bo'ldi, endi qo'yib yuborish yo'q. Endi ertalab borasan men bilan, qo'yib yubormayman, jazoingni olasan dedi. Menga qaradi, men senga bir ma'rifiy narsa o'rgataman. Keyin senga manfaat beradi. Keyin qo'yib yuborasan, o'rgatib qo'yasan dedi. Ha dedi. Qachon yotyatsang, tursang, oyatul kursini o'qigan Allohu la ilaha illalloh, illohu dedi. Shunda dedi, shayton senga tegmaydi dedi.
Haligi va'dani berib qo'ygan Abu Hurayra qo'yib yuborib, ertalab boruvdilar yana Rasululloh so'radi. Nima bo'ldi? Ha shunaqa bo'ldi. Nima dedi? Ha shunaqa. Oyatal kursini o'qisang senga shayton jin tegmaydi deb aytdi. To'g'ri aytibdi, ammo o'zi yolg'onchi dedilar. Aytgani to'g'ri, lekin o'zi yolg'onchi. Uch kechadan beri senga asir tushayotgan kim bilasanmi? Ular yo'q dedi, shayton dedilar. Ana o'zlari biladi ular. Odamlar nimani o'qisa tegish olmaydi. Biladi. Ana shunga o'xshab oyatal kursi, bizda chor qul deymiz, Kafirun surasi, Ixlos surasi, qul a'uzu birobil falaq, qul a'uzu birobin naslarni odam o'qib o'ziga dam solib yurish kerak. Boshqa oyatlarni ham o'qib dam solib yursa, ana o'sha jin tegishidan boshqalardan qo'rg'on bo'ladi. Bandani ushlab turadi. Kechqurun yotganda o'qib yotsin, ittimon turganda o'qisin, ko'chaga chiqqanda, boshqa joylarda, hamma yerda mana shu narsalarni qilib yursin. Ana shunda yaxshi bo'ladi, xayr baraka bo'ladi. Ana u jin kirib oldi, bir vaqtda u bu deyotganlar, Avval haligi gap. Avval yo'q edi, 5-6 azizlarimiz borib, shu Misrdagilardan o'qishib kelib, qilishuvdi, joriy bo'ldi. Chunki ergashyapti-da. Jon yurganlarga gap yo'q. Shuni qilaman deb urunganlarga bo'lyapti. Haligi oyatni gapi. Shuni orqasidan tushishyapti. Odamlarga tushuntiryapti, SMS qilishyapti, zaps qilib odamlarni telefonlariga ko'chirib berishyapti, o'zlari qilib ko'rsatyapti hammani. Qilganda qay bo'ladi? Lekin hambarilar ham, boshalar ham mashinaqa qilib jinkashlik qilish shariatda bor degan gapni aytmagan. Yo'q. Kiradi deganim haligidaqa kimdir jinkashlik qilib nima qiladi? O'qiydi, o'qiladi, bu qiladi degan gap yo'q. Ya'ni buni kasb qilib olish yo'q. Orqasidan pul topish yo'q. Qaytaga odamlarni xayolini ketkizish bor. Men o'zlariga aytdim. Xo'p, aytinglarchi, avval shu bormi desam, yo'q dedi. Qancha chiqdi desam, 6 yil bo'ldi. Ha, o'sha ona palonchilar olib kelgandan keyin chiqdimi? Ha, chiqdi. Nimaga oldin yo'q edi? Bilmaymiz. Keyin xolis aytinglarchi, nimaga hadi musulmon ichiga kiradi, o'rislarni ichiga kirmayapti desam, bilmaymiz deydi. Bular yuribdi-da, orqasidan yuryapti, izlashyapti. Shunga ko'rinyapti. Shuning uchun bu narsaga juda hushyor bo'lish kerak. E'tiqodni mustahkam qilish kerak, unaqa ig'volarga uchmaslik kerak, to'g'ri tushunchani berish kerak, Qur'on asosida aqidada bo'lish kerak, hammasi yaxshi bo'ladi. Ana shu ma'noda bir kitobcha qildik. Mana shu aytilayotgan gaplar, o'sha jin bobidagi gaplarning xulosasi. Inshaalloh bu narsalarimiz hammasi yo'lga tushib ketadi.